aynan o'zim asos andazam bo'yicha erkin asos qilib xuddi shunaqa oysha materialidan sportivka bichishni ko'rsatib beraman. Andazani mana ko'rib turishingiz mumkin. Prinsessa vitichka holatiga keltirib oldim. Yeng uzunligini aynan mana shu yelka uchidan boshlab hisoblayman. Yeng uzunligini chizib oldik. Endi esa bilak aylanasiga 18 sm chizib olaman. Endi esa proymadan 4 sm tushaman, nuqta qo'yaman va 4 sm yonga chiqaman va nuqta qo'yaman. Aynan shu nuqta mani proyma nuqtam hisoblanadi. Yon qismini esa aynan shunaqa lineyka orqali birlashtiraman. Burchak joyini avvallashtirib olaman. Bu bizga kerak emas. Aynan shu yengimizni avval bo'lib qayrilgan proyma qismiga 90 gradus ostida chizib olaman. Shunda menga yeng hosil bo'ladi. Men uzunligiga xohishimdan kelib chiqqan holda 8 sm berdim. Mana erkin asosimiz ham tayyor. Old o'yindisini qirqib tashlamadim, chunki bizga orqa o'yindisi ham kerak. Chunki men aynan shu andoza orqali ham oldini ham orqasini chiqazmoqchiman. Shu sababdan shunchaki orqa bo'yin o'yindisini chizib qo'yaman. Endi bu chizig'imiz bizga yopiq hisoblanadi, ya'ni sportivka uchun bo'yin aylanasi kichik hisoblanadi. Shu sababdan men yana 1,5-2 sm gacha bemalol ochishim mumkin va shu nuqtani e'tibor bering, chuqurligidan ochmadim, faqat shunchaki yelka kengligiga qarab ochdim. Orqasini ham xuddi shu tarzda ochib qo'yamiz. Mana ko'rib turishingiz mumkin, men andazalarni taxlab oldim. Endi esa aynan shu andaza orqali ham oldini ham orqasini bichmoqchiman. Faqatgina orqa qismini bichishim uchun aynan shu yelka qismiga balans hisobiga 1 sm ortiqcha qo'shib bichaman. Qolgan joyini bir xil qilib bichib olaman. Men bu tepa qismini, yon bokovoy qismini, etagini, ya'ni avval qilishni xoladim. Shu sababdan xuddi shu ko'rinishga qilib chizib olib qirqib tashlayman. Mana ko'rishingiz mumkin, orqa qismini bichib oldim. Yelkasiga aytib o'tganimdek 2 sm berdim balans hisobiga. Qolgan joylariga esa 1 sm dan cho'q haqi berib bichdim. Rasechkani esa unutmadim.